Kosmetologiya sohasidan saboqlarim judayam ko'p. Man kosmetologiyani sehrli joy deb o'ylaganman. O'qishlarda allergiya bermaydi 100% desa, rostdan ishonganman. Lekin odam organizmi 100% o'rganilmagani uchun индивидуальная особенность bo'lishini ish jarayonida ko'rib borganman. Reaksiya hammada hamma narsadan bo'lishi mumkin, hamma narsadan, qizlar. Keyin чистка lar, unaqa protseduralar qilmayman, pilinglar, unaqa mayda ish qilmayman deb o'ylaganman. Faqat filler bilan четкий овал, hamma narsa qilaman, именно shu protsedura qilaman deb o'ylaganman. Lekin o'zimga qilib ko'rdim, o'zimda yoqmadi. Keyin uni chuqur o'rganishni boshladim. Manga 5 yildan keyingi effekt важный roq, hozir прям bittada результат berishdan ko'ra. Qizlar, man будущий ga ko'proq вложение qilishni выбор qildim, birinchi o'ringa qo'ydim будущий ga вложение. Поэтому biorevitalizatsiyadan man effekt ko'rmadim demanglar, ko'rasizlar. Просто hozirgi holinglardan agar стабильный уход larni qilib, vaqtida biorevitalizatsiya, vaqtida botoks protsedurasini olinglar, 5 yildan keyin o'zinglarni сравнить qilinglar или 10 yildan keyin. Manga dekabrda 45 yosh kiradi. Xudo xohlasa, 10 yildan keyin ham saqlab qolgim keladi yuzimni formasini o'zgartirmagan holda. Har bitta sohani o'zini qiyinchiligi bor. Konkurensiyaga keladigan bo'lsak, o'zimga o'zim konkurentman. Vaqtim yo'q umuman kimlarnidir наблюдать qilishga, kimlarnidir ishlarini ko'rishga. Man o'zimga o'zim birinchi fanat, birinchi konkurent и o'zimni har doim oldingi qilgan ishlarim bilan hozirgisini сравнивать qiladigan insonman. Mani o'zimni видением bor. Har bitta insonni, ayolni ham, erkakni ham o'zini изюминка si bor. Shu изюминка ni saqlab qolish kerak. Ollohim adashmaydi yaratayotganda, Ollohim adashmagan biza uni to'g'irlab qo'yish uchun.